Siyosa voyaga yetmagan yoshlar o'rtasida sodir etilgan jinoyatlar o'tgan yilning mos davriga nisbatan 6 taga kamayganligi bu bir qarashda yaxshi natijadek ko'rinishi mumkinu sodir etilayotgan jinoyatlar bor ekan bu barchamizning og'riqli nuqtamizdir. Yoshlar tarbiyasiga nafaqat ota-onalar balki maktab o'qituvchilari ham mas'ul hisoblanishadi. Shu boisdan ham Termiz shahar prokuraturasi, Termiz shahar ichki ishlar boshqarmasi, Termiz shahar xalq ta'limi bo'limi mas'ullari ishtirokida Termiz shahridagi 2-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida davra suhbati tashkil etildi. Unda profilaktik nazoratda turuvchi o'quvchilar, ularning ota-onalari hamda o'qituvchilari ishtirok etishdi. Sodir etilgan jinoyatlarda 13 nafar voyaga yetmaganlar ishtirok etgan bo'lib, 8 nafar voyaga yetmagan maktab o'quvchisi, 4 nafar voyaga yetmagan kasbdan maktab o'quvchisi, 1 nafar o'qimaydigan, ishlamaydigan tashkil etilsa, sodir etilgan jinoyatlarning 3tasi boshqa tumandan, Termiz shahriga kelib jinoyat sodir etgan, 1 nafari boshqa viloyatdan kelib jinoyat sodir etgan. Haqiqatdan ham bezovta bo'linadigan masalalar anchagina. Jinoyatchilik, voyaga yetmagan yoshlar o'rtasida sodir etayotgan jinoyatchilik, ularni ayniqsa o'sha dars paytida, maktab vaqtida bo'lish kerak bo'lgan vaqtida sodir etayotgan jinoyatchiliklari biz ta'lim muassasasi xodimlarini ham ancha sergaklikka chaqirdi. Bugun o'tkazilgan yig'ilishdan barcha bitta xulosaga keldiki, haqiqatdan ham bugun o'sha prokuratura xodimlari, ichki ishlar xodimlari, maktab ma'muriyati, ota-onalar birgalikda harakat qilishimiz kerak. Ana shundagina mayda huquqbuzarlik ham yo'l qo'yilmaydi deb o'ylayman. Davra suhbati davomida Termiz shahar ichki ishlar boshqarmasi voyaga yetmaganlar bilan ishlash guruhi inspektor psixologlar tomonidan dars vaqtida ko'chada ushlangan bolalarning ota-onalari hamda o'qituvchilarga tushuntirish ishlari olib borildi. Eng ayanchli ahvollar tungi vaqtlarda o'tkazgan rejalarimizda voyaga yetmagan farzandlarini ota-onalar tomonidan nazoratsiz va qarovsiz qoldirgan holda tungi klublarda, kompyuter xonalarida aniqlanadiganligi, ularni bee'tibor qoldiradiganligi, ota-onalarning mas'uliyatsizligi juda ayanchli holatlardan biridir. Ularni olib kelib voyaga yetmagan markazga joylashtirib, har tomonlama ularni huquqiy jihatdan qo'llab-quvvatlab, ko'maklashib, kerakli maslahatlarni berib, profilaktik ishlarni olib borilmoqdamiz. Tungi vaqtlarda nazoratsiz va qarovsiz yurgan 394 nafar voyaga yetmagan yoshlar Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam ko'rsatish markaziga olib kelib joylashtirilgan. Yuqoridagilardan tashqari maktablarda 267 marotaba tig' va 294 marotaba davoma tadbirlari o'tkazilib, 16 nafar voyaga yetmagan yoshlarning yonidan o'tkir tig'li jism aniqlanib, ularning ota-onalariga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 47-chi moddasi 1-chi qismiga asosan ma'muriy javobgarlikka tortilgan. Bu kabi tadbirlarni o'tkazishdan ko'zlangan asosiy maqsad sodir etilishi mumkin bo'lgan jinoyatlarning barvaqt oldini olishdir. Bugun Sardorbek Lolayev, Azimbek Rahmatullayev, Surxondaryo.